bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda o'sha xuddiki u uni narzdida xato u o'zi aslida xato emas u ashqovo miyani narzida xato bo'lgan narsani chiqib butun internetga jar solayotgan uni ichida ba'zi bir ahmoq johillar ham bor buni ichida nima qilyapti internetdagi kimnidir bitta xatosini internetda jar solib fitna solib fitna qilib odamlarni orasini ikkiga ayrib xato olayapti bu eng katta xato siz xato qildingizmi sizni borib topib yo telefoningizni topib yo telegramingizni topib tomdan tarashga tushgandai aybini aytsangiz un aybni qabul qilmaydi u aybni aytishlikni ham madaniyati bor birinchi chiroyli muomala plyus minus plus degan narsa bor shunday kelib internetda salom hamyo ey san nimaga buna dei hey, turshak san bitta mavizani yo bitta gapni noto'g'ri tushunsang u noto'g'ri degani emasku to'g'rimi chunki hamma o'zini qarichi bilan o'lchaydigan gap bormi hh bitta narsani noto'g'ri tushundinizmi gapirgan odam shimoliy muz okeanda yashagani yo'qku to'g'rimi nima o'zbekiston boshidan oyog'igacha chiqsa ming kilometr chiqadi kel qatli bo'lsinham yo top telegramini top telefonini top chiq oshna yaxshimisiz tuzukmisiz mana u gapni mina deb eshitdik bina deb tushunyapmiz cheerda fikir nima internetda ko'ryapsizlar kerak bo'lsa ba'zi bir insonlar ba'zi bir insonlarni hayotidagi kamchiliklarni olib chiqib ismlarni aytmay qo'yaverang birovni hayotidagi kamchiliklarni topib dunyoga jar solib ana nima bo'lding endi san savol shu yerda o'tirgan internetda mana hozir primoyda ko'rishyapti youtubeinstagram butun dunyoda kuzatishyapti şey bizni o'zbek tilini tushunadigan hammaga savol kimni oilasida kelishmovchilik yo'q ekan topib bersinchi manga topib bersin topib bering muammosi yo'q oilani kelishmovchilik chiqmagan oilani topib bering biz banda biz unutmaylik farishtada xato yo'q e yigitlar akalar bugun internetda mashhur bo'lib o'zini qo'shtirnoq ichidagi blogerman deb turib tire qilib turib fitnachiman deyayotgan bir razil pastkashlarga tegishlibu birovni ko'ylab aybini topib butun olamga jar solib birovni obro'sizlantirishga harakat qilayotganlar agar tavba qilib yo'lingdan qaytmasang ishon olloh ikki dunyoni kallangni chotingga tiqib yuboradi chunki kim kimni aybini otsa olloh uni aybini ochadi hadis bor